Assalomu alaykum, hurmatli bizning xaridorlar, kuzatib boruvchilar. Hozirgi kunda tizzasi muammosi bor hamda futbolga chiqa olmayotgan do'stlar, mana sizlar uchun o'sha hozirgi kunda trend bo'layotgan tizza fiksatorimizni, nakaleningimizni olib kelib qo'yganmiz. Sifatlarini ko'rishingiz mumkin. Juda ham a'lo, yumshoqgina bo'ladi. Stretch material, oldi chashkani ushlab turish uchun ko'rishingiz mumkin. Shunaqangi podushvalar bo'ladi, yumshoqgina. Ikkita yonida o'zini plastmassalar bor, oyog'inglarni tik ushlab turish uchun. Bularning razmerlari bo'lmaydi, standart razmerda bo'ladi. Yon tomonida shunaqa mexanizmi bo'ladi. O'zingizlarning razmeringiga to'g'rilab bemalol katta kichkina qilib foydalansanglar bo'ladi. Sifati juda ham a'lo. To'liq ma'lumotni xudo xolisa Telegram kanalimizda yoritib boramiz. Pastiga nomerlarga aloqaga chiqib bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. 12 ta viloyatga BTS pochtadan Toshkent shahar ichiga Yandex dastavka qilib beramiz. Soni juda ham ko'p, narxlari ham xudo xolisa ideal bo'ladi. Bu videoni hozirgi kunda futbolga chiqa olmayotgan, tizzasi travmasi bor do'stiga yuborib qo'ysanglar bo'ladi. Buni bitta farqi razmersiz bo'ladi. Standart bo'lgani uchun o'ng hamda chap farqi shunda. Xohlasanglar o'ng, xohlasanglar chap, xohlasanglar ikkalasini ham baravar xarid qilib foydalansanglar bo'ladi. Buni nafaqat travmada, balki o'zingizlarni sog'lig'inglarni travma bo'lish ehtimolini kamaytirish maqsadida ham foydalansanglar bo'ladi. Kimga shunaqa nakaleningimizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqib buyurtma bersanglar bo'ladi. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Mega Sport.